Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan bedanadan ajoyib taom tayyorlaymiz. Bu taomimiz 10 kishiga mo'ljallangan bo'lib, bizga kerakli masalliqlar 10 dona bedana, 3 kg kartoshka, 1 kg qiyma, 2 dona bulg'or qalampiri, 2 dona piyoz, 5 dona makkajo'xori bori, 1 vog ko'kat, tuz, murch, yog' kerak bo'ladi. İşini qiymamizga sabzavotlarimizni to'g'rab olishdan boshlaymiz. Sabzavotlarimizni iloji boricha maydaroq to'g'rab olamiz. Bulg'or qalampiri hajmi katta bo'lgani uchun yarmini ishlatamiz. Sabzavotlarimizni to'g'rab bo'ldik. Endi jo'xorimizni parrak qilib olamiz. Mana masalliqlarimiz tayyorlab oldik. Endi qiymamizni sabzavotlar bilan aralashtirib olib, bedanani ichiga tiqib chiqamiz. Mana sabzavotlarimiz sovib oldik. Endi tuz va murch solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Bismillah. Bu olovni yoqib olamiz. Qozonga yog'imiz solib olamiz. Mana yog'imiz ham qizib qoldi. Endi kartoshkamni solib qovuramiz. Kartoshkamiz qizarib oldi. Endi qovuramiz. Mana kartoshkamizni qizartirib oldik. Endi bedanani qovurib olamiz. Bedana qizartirib oldik. Endi olovimizni biroz pasaytiramiz. Qozonimizni tezroq pasaytirib oldik. Endi kartoshkamiz solamiz qozonga. Ozgina zira sepib olamiz.
Joharını soğuramız. Tuz soğuramız. Şimdi bedenini soğuramız. Yani 1 litre su solup üstünü 1 yarım saat ki dinleyelim. Bana olumumuz hazır pas. Biraz kurtaramız ve bir yarım saat dinleyimiz. Ben azizler oradan bir yarım saat vakit ham o'tdi. Tavuğumuz tayyor bo'lib qoldi. Endi hozir bedanasini olib qovurib olamiz. Tavuğumga yanada chiroyli ko'rinish beradi. Mana bedanani qizartirib oldik. Endi tavuğumuzni laganga suzib olamiz. Mana azizlar, tavuğumuz ham tayyor bo'ldi. Azizlar, yoqimli ishtaha, albatta siz ham tayyorlab ko'ring.